Assalomu alaykum, Megavan kompaniyasining kuzatib boruvchi obunachilari. Bugun bir mijozimiz bizga servis xizmatlari bo'yicha murojaat qildilar. Zamin emas, TTO bo'yicha. Ko'rishingiz mumkin, ushbu texnikamizni 1 yil oldin bizdan xarid qilganlar. Hozirda 26 000 km masofa bosib o'tibdi mashina. Mashinaga hozir shikoyatlarimiz yo'q, hammasi yaxshi deyotdilar. Texnikamizga 4 ta gaz balon ustanovka qildilar. O'sha narsa ko'pchilik savol berishyotdi, gazda qanaqa yuradi, xarajat qanaqa bo'ladi. 4 ta 100 litrdan gaz balon ustanovka qilingan. O'sha akamiz haydab yuribdilar. Kabinalarini ham ko'rsatamiz. Pardalar. 1 yillik mashinaga zo'r saqlangan, mashinaga qarab haydashar ekan. Mana mamnaqa pardalari bor. Şu akamız özleri haydi attı ikerler. Okey. Şimdi uzun. Şimdi bir savallarımız vardı. Başına kanak yiyordu gazda. Gazda zor. Tartışları, özgarışları. Özgarışları zor. Bitti zafrakkıda kaç yürü attı hazır? Rava yiyordu, toruz ellikti o sırada. Toruz ellikti. Yani zor. Kuzupları hem zor turgen eken kalıpları. Hazırça mamaları yok eken başını boyunca. Yakışık ayda gitti ikerler. Ko'pchilik so'rayotdi, gaz balon qo'ysak qanaqa bo'ladi? Gazga nima xarajat qila olamiz? 25 000 so'mga gaz ustanovka qilib, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, ekranda gaz qo'yishgan ekan, gaz dvigatellari. Boshqa qarab yursa, texnika albatta xizmat qiladi har doim. Va mashinamiz 1 yillik mashina bo'lishiga qaramasdan juda ham zo'r holatda. Akamiz qarab, yuvib, tozalab kabinlarga hozir ko'rsatdim, juda ham yaxshi qarab haydab yurar ekanlar. O'ylaymanki, hammaga ma'lumot qiziq bo'ldi. Agar shunaqa texnikada kerak bo'lsa, albatta Megavan kompaniyasiga murojaat qilib, shunaqa texnikalarni bizdan xarid qilishingiz mumkin. Hozirda bizda sotuvda tayyor. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.